Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram aziz muxlis va muxlisalarimiz. Siz azizlar bilan ijtimoiy muammolar, ijtimoiy odoblar haqida turkum suhbatlarimizni davom ettirib, xususan bugun ojizalarimiz, zaifa opa-singillarimizga bir eslatma ma'nosida ayollarni erlari oldidagi burchlari haqida gaplashmoqchimiz. Men o'ylaymanki, bugun ushbu suhbatimizni ko'plab muxlisa, mu'mina bo'lgan opa-singillarimiz eshitib, bunga o'zlariga kerakli xulosani oladilar va shu o'rinda men barcha opa-singillarimizdan, mo'tabar onalarimizdan uzr so'rab aytmoqchimanki, bu aytilayotgan gaplar, bu nasihatlar men ichimdan to'qib olgan yoki biror bir joydan o'zim o'zlashtirgan emas, balki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning gaplari 1400 yoshdan o'tgan shariatimizning gapi deb qabul qilasizlar. Shuning uchun biroz sizlarga qo'porlikdek ko'rilsa, bizni o'zimizni qabul qilib, balki bundan o'zingizlarga yarasha bir xulosalarni qilasizlar degan umiddaman. Zero biz uchun dunyoda eng qadrli zotlar bu ayollar ekanligini, onalar ekanligini, jufti halollarimiz ekanligini, qizi opa-singillarimiz ekanligini bot-bot sizlarga takrorlab aytdik. Lekin mu'mina, muslimalar o'zlarini burchlarini bilib olishlari lozim bo'ladi. Islomda ayollarni erkaklar oldidagi burchlari, vazifalari nihoyatda yuqori. Ayniqsa erkak kishini ayollar oldidagi haqlari juda ham ulug'. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalaridan birlari bir kuni boshqa bir millat, boshqa din vakillari tomonga safarga borganda, u yerdagilar o'zlarini rahbarlariga, o'zlarini xo'jalariga sajda qilib salomlashar ekanlar. Haligi sahoba buni ko'rib aytdilarki, bular bir majusiy bo'lsa-yu, shuncha hurmat qilar ekan, biz ham shunday qilishimiz kerak, shunda chiroyli bo'ladi deb o'zlaricha fikr qildilarda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, u zotga mana shunaqa qilib salom berdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima qilyapsan deyodilar. Men o'sha majusiylarda o'zlarini rahbarlariga, o'zlarini hukmdorlariga mana shunday salomlab sajda qilganini ko'rdim deyodilar. Payg'ambarimiz alayhisalom bundan qattiq qaytardilar. Odamda odamga bunaqa sajda qilishi mumkin emas dedilar. Sajda faqat Allohga bo'ladi deb turib, orqasidan aytdilarki, o'zi mumkin emas, azizlar. Agar mabodo odamda odamga sajda qilishi mumkin bo'lganida, men ayollarni eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim dedilar. Qarang, qay darajada yuqori erkaklarning martabasi. Albatta, Alloh haq subhanahu va taologa itoat qiluvchi mu'mina, muslima ayollar Allohga itoat qilishlik bilan birga o'zining jufti halolini, turmush o'rtog'ini astoydil rozi qilishlikka harakat qilmoqligi, mana shu yo'lda jiddiy jahd qilishligi lozim bo'ladi. Zero er ayolning jannati yoki do'zaxidir. Ya'ni erni rozi qilib jannatga kirib olish imkoniyati bor yoki uni norozi qilib, Alloh saqlasin, do'zaxiylar tomonida bo'lib qolishligi mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaysi ayol vafot etsa-yu, eri undan rozi bo'lsa, jannatga kiradi dedilar. Termiziy va Hokim rivoyat. Yana boshqa bir hadis sharifda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar ayol 5 vaqt namozini o'qisa, o'zini nomusini, iffatini saqlasa va eriga itoat qilsa, jannatni istagan eshigidan kiradi deydilar. Ibn Hibbon rivoyat. Qarang azizlar, bu imkoniyat siz onaxonlarimizga, opa-singillarimizga, sizdek oliyjanob bo'lgan mu'mina muslimalargagina nasib qiladi. Albatta, bu itoat shariatga muvofiq bo'lishligi lozim. Chunki agar eri gunohga chorlasa, gunoh ishlarga buyursa, shariatdan chiqib ketadigan topshiriqlarni aytsa, bunga itoat qilmaslikka haqqi bor. Lekin boshqa masalalarda albatta eriga itoat qilishligi lozim. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu itoat uchun qancha darajada savob bo'lishini aytadilarki, eriga itoatkor ayol haqqiga modomiki eri undan rozi bo'lar ekan, havodagi qushlar, suvdagi baliqlar, osmondagi farishtalar hamda quyosh va oy istig'for aytadi dedilar. Qarang, eriga itoat bo'lgan ayolga shuncha martabaya, ammo qaysi bir ayol eriga osiylik qilsa, eriga norozi qilsa, unga Allohning, farishtalarning va barcha insonlarning la'nati yog'iladi. Qaysi bir ayol erining yuziga xo'mrayib qarasa,
to eriga tabassum qilib ko'nglini olmaguncha Alloh taolo undan norozi bo'ladi. Qaysi bir ayol uyidan erining ruxsatsiz chiqsa, to qaytgunicha unga farishtalar la'nat aytib turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, do'zaxga boqib, uning ko'pchiligi ahli ayollardan iborat ekanligini ko'rdim. Buning sababi ayollar Alloh va rasuliga hamda o'zining erlariga kam itoat qilishar ekan, ko'p yesan-tuson qilishadi dedilar. Qarang azizlar, qanchalik biz uchun ayollarimizga kerakli bo'lgan maslahatlarni bundan bir necha asr muqaddam go'yoki hozir ko'rib turgandek Rasulimiz alayhisalom aytib o'tyaptilar. Eriga itoat qilsa mana shuncha savobi, jannat, farishtalarning istig'fori, ammo eriga xo'mrayib qarasa deyapti. Qarang, bittagina xo'mrayib qarab qo'yishligiga, ya'ni qovog'ini solib o'tirishiga, to eriga tabassum qilib ko'nglini olmaguncha Alloh undan norozi bo'lar ekan. Eng katta urush, muhtarama opa-singillar, mana shundan kelib chiqadi. Erkak kishi ko'chadan kirganda ayolini uni tabassum qilib kutib olishini xohlaydi. U erkak sizni, oilasini boqaman deb ko'chada ming mushkul mashaqqatlarga uchraydi. Qancha qiyinchiliklarga uchraydi. Tirikchilik qilaman, bola chaqamni boqaman deb o'ziga munosib bo'lmagan har qanday ishlarni qilib bechora ming mushkullar bo'ladi. Ishxonasida rahbaridan gap eshitadi, hamkasblaridan eshitadi yoki ba'zan ishi yurishmay qoladi. Mana shunaqa holatda uyiga kelganda uni ayoli yana uni ustiga qovoq solib kutib olsa, er uchun juda qiyin. Chunki erkak kishi uyiga kelganida uyda rohat ko'rish kerak. Shuning uchun eshikdan kirganda odatda ayol kishi erini tabassumla kutib olish kerak. Ba'zan shunaqa bo'lib qoladiki, erkaklar aytaylik uzoq safarlarga chiqib ketgan, bola chaqasini boqish bilan ovora bo'ladi, oilasiga tez-tez pul yuborib turgan, qo'ldan kelgancha qilgan, orada pul yubormay qolsa, ayoli nima uchun pul yubormayapti? Erim kasal bo'lib qoldimikin, biror bir muhtojlik bo'ldimikin demaydi-da, balki erini pul yubormayotganligi uchun uni g'iybat qilishga, ig'vo qilishga o'tadi. Aylanib o'rgilib er go'yoki uy uchun bir sog'in sigir vazifasini bajarib qoladi. Qachon foyda keltirsa hurmat, foyda keltirmasa hurmat qilmaslik. Bu narsa umuman bizning islomda yo'q azizlar. Balki qanaqa holatda bo'lganda ham eriga itoat qilishlik, unga tabassum bilan chiroyli kutib olishligi kerak. Bu narsani bizim momolarimiz o'rgatgan. Bir otaxon onalarini eslab yig'lab aytdilarki, urush mahal otam urushdan bir oyog'i yo'q bo'lib keldi deydilar. Qarang, otalari bir oyog'idan ayrilib urushdan qaytib ketdi. Uyimizda yegulik hech narsa yo'q. Bir nechta bolamiz deydi. Otam rahmatlik deyapti otaxon. O'zi nogiron bo'lishiga qaramasdan bolalarimga bir burda non topamanmikin deb bir oyoqlarida hassaga tayanib chiqib ketadilar. Har kuni kechqurun hech narsa topa olmay keladi deydi. Buni bilgan onam deydilar. Otam chiqib ketgandan keyin qaytib kelguncha sandalga deydi hammamizni uxlatib tayinlab qo'yadiki, hozir dadanglar kelib, qorninglar to'qmi desa, ha deb aytinglar deydi. Qarang. Eshikdan dadam kirib keldi deydi. Sandalni oldida o'tiribmiz, hamma bolalar uxlab olganmiz. Men deydi kattaroq o'g'ilman, uxlamasdan yotuvdim. Otam menga qarab, "Bolam, qorningiz to'qmi?" deb so'radilar deydi. Men bir onamga qaradimda, otamga qarab, "Ha, qornim to'q" deb aytdim. Shunda otam menga qarab, "Nima yedingiz bolam?" deyodi. "Hech narsa" degan edim. Otam yig'lab yubordi deydilar. Onasining jasoratidan yig'lagan. Onani qarang, hech narsa yo'q bo'lsa ham bolalariga tayinlayapti, oting kelsa shikoyat qilma deb. Ammo bizda-chi azizlar, bizda ayollarimiz yeb tishlari og'rib ketsa ham bir kun bo'lmasa shikoyatni ko'paytiradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. U zoti bobarakot Merojga chiqib tushganlaridan keyin ayollar jamoasini ko'rib, "Ya ma'sharan niso" degan ekanlar. "Ey ayollar jamoasi, menga do'zax ko'rsatildi. Do'zaxning eng ko'pi ayollardan bo'lar ekan" dedilar. Qarang, sahobiya ayollar hozirgidek emas edilar. Ular nima uchun? Aybimiz bizni ayol bo'lganligimiz uchunmi? Nega Alloh bizni ayol qilib yaratdi? Erimiz oldida bizni biroz pastga qildi. Nima uchun endi biz do'zaximiz deb janjal qilmaydilar. Sahobiyalar bu gapdan hayron bo'ldilar. Ichida zukkoroq, gapirishga qodirroq bo'lgan ayol kishi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, nima uchun do'zaxda ayollardan ko'p bo'lar ekan?" deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Sizlar
ko'p la'natlaysizlar, ko'p qarg'aysizlar va eringizga kufrona ne'mat qilasizlar dedilar. Qarang, sizlarni do'zaxda ko'p bo'lishingizga mana shu ikkita illat deyaptilar. Birinchisi tukthirunul la'na, la'natni ko'p qilasizlar. Muhtarama opa-singillarimiz, ojizalarimiz bir qarasinlar o'zlariga, haqiqatda la'natni, qarg'ishni ko'p qiladilar. O'zi shoshilib ketyapti, oyog'ini urib olib, ostonani ham qarg'aydilar. Hey, o'la deydilar. Qo'lini pichoqda kesib olib, pichoqni ham qarg'aydilar. U jonlimi, jonsizmi, kim bo'lsa qarg'ashga o'rganib qolgan. Eng yomoni hatto bolalarini ham la'natlaydi. Juda ko'p mana shu keyingi paytda onalar bolalarini qarg'ashi, bolalariga la'natlashi ko'payib ketdi. Bir narsani bilmoqlik kerakki, har bir gapga farishta omin deydi. Sizni qarg'ishingiz duoibatga o'tib, duo mustajab bo'lib qolishi mumkin. Eski onalarimiz nima deb so'kardilar bolalarini? Eslang, juda bolasi sho'xlik qilsa, bolasiga qarab, "Ey, baraka topgur, umring uzoq bo'lgur" deb so'kardilar. So'kishlarida ham yaxshi tilaklar bilan. Mana ustozimning onalari ba'zan sho'xlik qilinsa, "Ey, xona solatlar" deyardi. Men u gapni nihoyatda yomon so'z deb o'ylardim ekan. Keyin bilsam, xona salat degani jamoatga chiqmasdan uyda namoz o'quvchi degani ekan. Qarang, mana bu narsalar bilan ular tarbiya qilgan. Lekin hozirchi, hozir kechirasizlar-ku, ayollarimiz bir qarg'ashga o'tadigan bo'lsa, qarg'ash va haqoratlar ensiklopediyasida topilmaydigan so'zlar bilan haqoratlaydilar. Shunday so'zlarda aytayaptilarki, odam yoqingizni ushaysiz. Mana bu narsani Payg'ambarimiz alayhisalom 14 asr muqaddam "Ey ayollar jamoasi, sizlar do'zaxda ko'p ekanligingizni ko'rdim. Buning birinchi sababi sizlar la'natni ko'p aytasizlar" dedilar. La'natlashdan, qarg'ashdan saqlanish kerak. Yaxshi gaplarni, yaxshi tilaklarni aytish kerak. Ikkinchisi, eringizni inkor qilasiz, ya'ni eringizga kufrona ne'mat qilasiz dedilar. Bilasizmi muhtarama ojiza opa-singillarimiz, erkak kishi uchun eng og'ir botadigan gap qaysi gap? Buni yodingizda tuting. Eriga qarab, sizga turmushga chiqib nima ko'rdim o'zi deyishligi. Mana bu gap juda og'ir gap. Chunki bu noshukrlik bo'ladi. Siz umr yo'ldosh ko'rdingiz. Siz mana shu eringizni rozi qilib, jannatga kirib olish imkoniyatini topdingiz. Mana shu eng katta gap. Hatto ba'zi birlari o'zlarini husni chiroyliklari bilan, o'zlarini husni jamollari bilan ba'zan erlarini pastga oladilar. Go'yoki eri oldida o'zini juda go'zal sanaydilar. Bilishlari kerakki, agar qaysi bir ayol kishi mu'min bo'lgan, musulmon bo'lgan, yaxshi ibodatda, taqvoda turgan, bolam chaqam deb turgan solih bir erkakga ozor bersa, jannatdagi hurlar aytar ekan: "Ey ayol, bu erga qo'pollik qilma, u seni qo'lingda vaqtincha turibdi, ertaga biz oldimizga keladi" deyarkanlar. Qarang, eriga ozor bermaslik kerak, o'zini husni bilan maqtanmaslik kerak. Asma'i degan zot aytadilarki, Sahroyi arablar makoniga borgan edim deydilar. Bu yerda bir er xotinni uchratdim. Xotining juda ham go'zal ekan, eri esa xunuk ekan. Shunda men xotindan: "Ey, o'zing go'zal bo'lib, mana shunday kishining qo'l ostida yashashga qanday rozi bo'lding?" deb so'ragan edim. U Sahroyi ayol shunday deb javob berdi: "Yaxshilab eshitib ol. Ehtimol erim o'zi bilan yaratuvchisi bo'lgan Alloh orasini yaxshi qilib ibodatlarda turib Allohga taqvo qilgandirki, Alloh meni unga mukofot qilib berdi. Ehtimol men Allohga isyon qilib noshukrlik qilgandirmanki, menga jazo qilib mana shuni berdi" dedi. Haqiqatda ham agar siz chiroyli bo'lsangiz, unda siz Alloh tomonidan mana shu kishiga berilgan bir sovg'asiz. Buni to'g'ri qabul qilishlik kerak va bundan faxrlanmaslik kerak. Chunki sizni jannatingizga sabab bo'ladigan mana shu ne'mat jufti haloldir. Oysha onamiz ayollarga qarab bir kuni aytgan ekanlar: "Ey ayollar jamoasi, agar erlaringizni sizlarning ustingizdagi haqlarini bilganingizda edi, sizlardan har bir ayol erini oyoqlaridagi changini yuzini yonoqlari bilan artib qo'ygan bo'lardi" dedilar. Naqadar buncha ulug' gapni oldingi onalarimiz shunday bo'lganlarda, erlariga, turmush o'rtoqlariga mana shunday bir hurmatda bo'lganlar. Shuning uchun ularning orasida janjallar, behuda urushlar bo'lmagan. Albatta endi avvalgi o'tgan otaxonlarimiz ham o'ta oliy janob bo'lganliklarini, ayollariga nisbatan mehr oqibatli bo'lganligini tan olamiz. Shunday bo'lgan ham. Lekin hozir biz ayollar haqida gapirganimiz uchun alohida aytayapmizki, erlarni hurmat qilish ularning vazifalari, buyuk vazifalari.
Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan rivoyat qilinadiki, u zot aytadilar: sizlarni jannatdagi ayollaringiz har bir suyuvchi bolajon ayollardir. Ya'ni bolani yaxshi ko'radigan ayollar. Mabodo g'azablansa yoki unga nisbatan yomon muomala qilinsa va yo eri undan g'azablansa, erini qo'lini ushlab, qo'lim qo'lingizda, to rozi bo'lmaguningizcha kiprik qoqmayman deb turib oladigan ayol, mana bu sizlarni jannatdagi ayollaringizdir dedilar. Demak, ayol kishi erini rozi qilishlikda shu darajada bo'lish kerakki, mana bunaqa holat bo'lganda uni qo'lini ushlab, siz mendan rozi bo'lmaguningizcha men uxlamayman deb turib olishligi lozim ekan. Shuningdek, ayol eridan doimo hayo qilishligi, uning huzurida yerga boqib turishi, buyrug'iga itoat qilib, gapirayotganda sukut saqlashi kerak. Kechirasizlar-ku, ba'zan bizni oldimizga er va xotin muammolari bilan kelib qoladilar. Er og'zidan bir gap chiqquncha ayolidan 10 ta gap chiqadi. Agar ayol kishi mana shu joyda sukut saqlasa, uni yutug'i. Lekin afsuski, hamma janjal, hamma balo, uydagi urushlar mana shu ayolni gap qaytarishdan chiqadi. Agar ayol kishi bir ozgina o'zini ayolligini his qilib, eridan bir pog'ona pastga tushsa, bir ozgina eri gapirayotganda sukut saqlasa, erini hurmat qilib tursa, erkak kishi janjalni xohlamaydi. O'zini jufti haloli uchun biror bir yomonlikni ravo ko'rmaydi. O'sha janjal o'tib ketadi. Lekin afsuski, ayol kishi tenma-ten aytishi natijasida katta urushlar kelib chiqadi. Mana bu narsadan o'zlarini saqlamoqliklari lozim bo'ladi. Eri kirib kelganda yoki chiqib ketayotganda o'rnidan turishi lozim debdilar. Bu ham bir hurmat. Va albatta ayol kishining vazifalaridan bittasi eri yomon ko'rgan odamni uyiga qo'ymaslik. Mana shu ham bir muammo. Ba'zida erkak kishi ko'radi, ayollarcha, ojizalarcha bitta inson bilan muomala qilyapti. U xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, haligini muomalasidan erkak norozi. Erkak norozi, hatto qarindoshi bo'lsa ham norozi. Xotiniga aytayapti: "Xotin, men mana shu odam bilan sening muomala qilishingni yoqtirmayapman." Yoki mana shu ayol bilan shu meni uyimga kirgizmagin shuni desa, kirgizsa gunohkor bo'ladi, xiyonat bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday erini haqlari haqida gapirib, ayol kishi eri yomon ko'rgan narsani erini to'shagiga, ya'ni erini uyiga kirgizmaydi dedilar. Bu narsadan ayollar o'ziga xulosa olish kerak. Janjallarni ko'pchiligi ham mana shundan kelib chiqyapti. Biz ularni muhokama qilganimizda erkaklar xafa bo'lib aytayaptiki, "Men mana shu palonchi bilan gaplashma" desam yana gaplashyapti. Albatta bu yerda erkak kishilarga ham biz nasihatlarni qilamiz. Siylay rahmni buzmaslik. Siz ayolingizni o'zining jigar go'shasidan, opa-singillardan judo qilishga haqqingiz yo'q. Chunki siylay rahmni kesishlik, qoti rahm bo'lishlik bu yomon narsa. Lekin ayol kishi mana shunaqa holatda erini g'azabidan o'zini saqlamoqligi kerak. Yana qarangki, payg'ambarimiz alayhisalom aytibdilarki, erni haqqi shu darajada ekanki, hatto eri uyda ekanligida ayol kishi eridan ruxsatsiz nafl roza tutib bo'lmas ekan. Qarang, ibodat-ku bu, roza-ku. Lekin mana shuni ham eridan so'rab tutishligi kerak ekan. Men dushanba, payshanba kunlari roza tutish odat qilmoqchiman. Mening xo'jam ruxsat bersangiz, mana shu dushanba yoki payshanba kunlari men roza tutaman desa, mayli roza tutgin desa roza tutar ekan, yo'q desa tutmas ekanlar. Mana bu narsa ham juda erkakning haqqi qanchalik ulug' ekanligini ko'rsatadi. Hamda yana bir narsaki, erkak kishi kelganda ayollar o'ziga oro berishligi, bezanib kutib olishi kerak. Dinimiz azizlar, ayollarni bezanishiga, yasanishiga, o'ziga oro berishligiga hech qachon to'sqinlik qilmaydi. Agar mana shu o'zining eri uchun bo'lsa. Keling bor haqiqatga bir teran nazar bilan qaraylik. Hozir teskari bo'lib qolgan. Aslida ayol kishi ko'chaga chiqqanda siporoq chiqish kerak. Chunki unga shayton hamroh bo'ladi. Nomahramlarning ko'zidan o'zini ehtiyot qilib, osoyishta bo'lib chiqishligi kerak. O'ziga juda jalb qiladigan, hammani o'ziga tortadigan holatda bo'lmaslik kerak. O'zi qadimgi onalarimiz, momolarimiz singari o'ziga qarab, juda bir osudalik bilan, bir sipolik bilan chiqmoqligi lozim bo'ladi. Uyda esa eri uchun, turmush o'rtog'i uchun yasanib, tusanib yurish kerak. Lekin hozir teskarisi. Hamma yasan, tusan, bezaklar ko'chada begonalar uchun, hamma xunuk ko'rinish jufti haloli uchun. Keyin yig'lab biz oldimizga kelib beryapti kelinlarimiz. Mani turmush o'rtog'im falonchi bilan yurib ketdi, falonchiga uylanib oldi. Ha qizim,
siz turmush o'rtog'ingiz kelganda chiroyli kutib olmasangiz, yasanib kutib olmasangiz, tabassum bilan kutib olmasangiz, mana shunaqa tabassum bilan kutadigan, yasanib, tusanib kutadiganda oldiga ketadi-da. Bu shunday ruhiyati shunaqa. Shuning uchun ham dinimiz ayollarni eri uchun yasanishlikka, eri uchun o'ziga oro berishlikka buyuradi. Hozir shunday qilinyaptimi? Agar shunday qilinayotganlar bo'lsa, demak bu turmush o'rtog'ini hurmat qilyapti va albatta boriga qanoat qilish kerak. Erida uni toqatidan, uni kuchidan ortiq narsani talab qilib bo'lmaydi. Balki boriga baraka bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam aytadilar-ki, 3 toifa odamning namozi maqbul bo'lmaydi va bironta yaxshiligi osmonga ko'tarilmaydi dedilar. Bu biror bir qul xo'jayinidan qochib ketgan bo'lsa, to u qaytib kelmagunicha, erini g'azablantirgan ayol, erini norozi qilgan ayol to eri undan rozi bo'lmaguncha va mast odam to mastligi ketib o'ziga kelmaguncha uning duosi qabul bo'lmaydi degan ekanlar. Ibn Hibbon, Ibn Huzayma rivoyat. Qarang, eri norozi bo'lib qolsa, to rozi bo'lmaguncha uni ko'p narsasi qabul emas ekan. Shuning uchun albatta erni rozi qilishlikka harakat qilmoqlik kerak. Bu mushkuldir. Balkim siz Munisa mu'mina opamizga sizga munosib bo'lmagan, jahli tez bo'lgan, gap o'qmaydiganroq bir shunday jufti halol sizga nasib qilgandir. Lekin muhtarama opa-singilimiz bunga albatta sabr qilib, undan bir hikmat izlab, undan bir yaxshilik izlab yashasa, inshaalloh unga savoblar beradi. Demak, ayollar sabrli bo'lish kerak, qanoatli bo'lish kerak. Aslida erni g'azabi ham, erni noroziligi ham siz mushtipor opa-singillarimizni xulqingizga bog'liq. Qadimdan xalqimiz erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytmagan. Buni tagida juda katta hikmat bor. Siz turmush o'rtog'ingizni hurmat qilsangiz, ehtirom qilsangiz, u hech qachon sizga g'azab qilmaydi. Qachoniki o'zingizni odob doirangizdan chiqsangizgina erkak kishi unga g'azab qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun ham erkaklar uyga kelganida o'zlarini uylarida rohat topishlari kerak. Agar o'z uyida rohat topa olmasa, o'z uyida farovonlik topa olmasa, u erkak o'zga rohat qiladigan, o'zga bir farovon qiladigan joyini izlashga majbur bo'ladi. Turmush o'rtog'ingizni rozi qilishlik bilan inshaalloh siz jannatiylar ro'yxatidan joy olasiz. Erini rozi qilgan ayollar jannatda Hadicha onamiz bilan, Oyisha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Bugun bizni suhbatimizni eshitib, turmush o'rtog'imni rozi qilishim kerak ekan deb bu suhbatdan to'g'ri xulosa olgan har bir opa-singillarimizni ilohim hajga borib Hadicha onamizni qabri oldida duo qilib kelishlarini Alloh nasib qilsin va jannatda bu onamizga qo'shni qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.